Assalomu alaykum barchaga, Jetour Navoiy ishqibozlari. Ana Sardor akamiz Jetour X50 modeliga qiziqib keluvdilar. Aksiya tushgan, chegirma holatiga man sizga mashinani va'da qildim, 240 millionga olib berdim. Rahmat. Ana endi aytgan bonuslarimni ham hammasini berdim, aka. Iloyim hamma vaqt shu mashinani tagidan shamol o'tsin, bundan ham yaxshilari nasib qilsin. Endi bizani Jetour salonimizga shu a'zo bo'ldingiz, oilamizga a'zo bo'ldingiz. Man bu, aka, mashinamizni счет справка si, man bu kalitlari, aka. Salon haqida bir ikki og'iz taassurotingizni aytsangiz agar. Ya, salon yaxshi, menga yoqdi. Boshqa salonlarni ham ko'rib keluvdim. Aynan menga shu Jetour saloni yoqqani uchun, nasib qilsa, shu mashina zo'r ekan, oldik. Salon, gap yo'q, zo'r. Hammaga tavsiya qilaman, hamma olsin. Yaxshi mashina ekan. Haydab ko'rdik, zo'r, ma'qul tushdi. Rahmat. Aytilgan bonuslarigacha qilib berdik, Bonuslarni aka. qilib berdi, hammasini zo'r qilib berdi. Rahmat. Hammaga nasib qilsin. Rahmat.